ijtimoiy tarmoqlarda Nexia mashinasi yo'l transport hodisasi sabab yuk avtomobilining tagiga kirib ketgan aks etgan video tarqaldi. Voqea esa poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida yuz bergan. Joriy yilning 11-sentabrga soat taxminan 17:15larda poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanining Yangi O'zbekiston ko'chasi Kinsoli avtobus saroyi qarshisida Nexia 2 avtomashina haydovchisi avtomashina boshqarish jarayonida haydovchining rul boshqaruvini yo'qotish natijasida yo'l chetida to'xtab turgan yuk avtomashinasi bilan yo'l transport sodir bo'ladi. Ma'lum bo'lishicha, haydovchilar 1997 hamda 1989-yilda tug'ilgan. Yo'l transport natijasida 1997-yilda tug'ilgan haydovchi va uni yo'lovchisi olgan jarohatlari bilan shifoxonaga olib borilgan. Ushbu holat bo'yicha hozirgi vaqtda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Avtomashina boshqarish jarayonida haydovchilardan tezlikni oshirmaslikni, yo'llarda oraliq masofa saqlagan holatda qoidalarga rioya qilishlarini so'rab qolamiz. Birgina rul boshqaruvini yo'qotishingiz sizni falokat tomon yetakladi. Ushbu voqea nafaqat Nexia haydovchisiga, balki barcha fuqarolarga dars bo'lsin.